Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Mana bugun sizlarga qo'ylarni zo'rdan zo'r uddarlari, narxlari шоколад, o'zi sifatli qo'ylardan. Ona bola deysizlarmi? Ha, ona bolasidan. Qo'zi deysizlarmi? Qo'zisidan. Yakka o'zi deysilaring, yakka onasini o'zidan. Narxlarini aytib o'tishdan oldin bitta obuna tugmasini bosing, orqasidan laykni qizartiring, narxlarni sindiramiz. Akamizni aytishlari bo'yicha ona qo'ylarimiz soni 9 ta, 8 tasi bolalagan. 6 tasini bolasi urg'ochi, ikkitasiniki esa qo'chqorcha. Akam aytyapti, uka, qanaqa xohlashsa xuddi shunaqa qilib sotiladi. Xohlasin ona bola olsin, xohlasin bolalarini o'zini olsin, xohlasin onalarini o'zini olsin deyishyapti. Onalarini o'zi 4,5 milliondan 5,5 milliongacha, bolalari esa 3 milliondan 3,5 milliongacha, ona bola esa 5,5 milliondan 7,5 milliongacha. 9 ta qo'yimizdan 8 tasi tuqqan, 6 tasini bolasi urg'ochi, ikkitasiniki qo'chqorcha. Akamizni raqamlarini pastga qoldiramiz. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.